ushbu kino filmlar o'zbek kino filmlari ichida juda ham mashhur ularni albatta siz ham tomosha qilgansiz lekin ushbu filmlar ichidagi bir nechta xatoliklarni siz payqamagan bo'lishingiz mumkin bugun hayrot Us kanali ham siz sevib tomosha qilgan lekin e'tiboringizdan chetda qochirgan o'zbek kino kinofilmlarini xatoliklarini ko'rib chiqadi demak assalomu alaykum e'tiboringiz markazida hayrot Us kanali demak biz bugungi video roligimizni boshladik mahallada duduga filmidagi mana bu lavhani menimcha ko'pchiligingiz payqagan bo'lsangiz kerak aktrisa lutfxonim sarimsoqovaning boshidagi ro'mol mana bu ko'rinishda ikkinchi kadrda esa mana bunday ko'rinishda bo'ladi endi esa osmondagi bolalar filmidagi mana bu lavhaga e'tiboringizni qaratmoqchimiz bolalar uydan olib chiqib ketgan mashinaning nomeriga bir e'tibor bering va eslab qoling endi esa bu mashina avariyaga uchragan vaqtda kelgan mana bu moskvichning nomerlariga qarang ha xuddi shunday bu o'xshashlik tasodif emasligi aniq suyunchi filmidagi mana bu kadrlarni menimcha juda ham yaxshi eslasangiz kerak tursunboy otasini oldirga kelganda qaynoq kartoshkani do'ppisi bilan sovutmoqda keyingi kadrda esa uning boshida do'ppi paydo bo'lib qolganini ko'rishimiz mumkin va undan keyingi kadrda esa uning do'ppisi tizzasida paydo bo'lib qoldi va bu xatolik ketma ket -git, uchta kadrda takrorlangandi abdullajon filmini ko'rmagan va bilmagan o'zbek tomoshabinlari bo'lmasa kerak keling ushbu filmda ham bir necha xatoliklarga ko'z tashlab o'tamiz filmda matqovul ismli qahramonni ketmonda uchib ketayotganini ko'rishingiz mumkin lekin uning orqasida soyasi ham ko'rinib qolgan mana bu kadrda bozorvoyning ko'ylagining oldi tugmasi qadalganligini ko'rishingiz mumkin lekin keyingi kadrda uning oldi tugmasi yechili holatda va yana bir shunga o'xshash holatni bozorvoyning dopisida ham uchratishingiz mumkin ko'pchiligimiz sevib tomosha qiladigan shum bola filmida ham yuqoridagidaqa holatlarni ko'rishimiz mumkin aynan ushbu kadrda qoravoyning onasi uni to'xtatib kosov bilan boshiga tushiradi va shu joyda qoravoyning do'ppisiga bir e'tibor bering endi esa keyingi kadrda esa uning do'ppisi o'zgarib qolganligini ko'rishingiz mumkin endi esa diqqat bilan farqlarga e'tibor bering kichkina tabi filmidagi navbatdagi holatlar ham ko'pchilikni ajablantirgani ajab emas ushbu film bosh qahramoni ya'ni doniyor bassen oldida turgan magnetofonni qo'yib raqsga tusha boshlaydi ammo kadrlar o'zgarib yuqoridan suratga olganda basseyn yonidagi magnetofon yo'qolib qolganini ko'rishingiz mumkin yana bir shunga o'xshash holat doniyor kitobni qo'yib qo'ygan joyda, yuqoridan kadrlar olishda boshlaganda kitob stolning ustidan yo'qolib qoladi biz sevib tomosha qiladigan kelinlar qo'zg'oloni filmida ham shunga o'xshash holatlar mavjud birinchi bo'lib nigoraning sochlariga ahamiyat bering ko'rib turganingizdek sochlari ro'molining ichida lekin keyingi kadrga diqqat bilan e'tibor bersangiz uning sochlari tashqariga chiqib qolganini ko'rishingiz mumkin yana bir shunga o'xshash holat farmon bibining ro'moli bilan bog'liq ko'rib turganingizdek farmon bibining ro'moli ko'kragida osilib turibdi lekin keyingi kadrda esa bo'yniga o'ralgan ekanligini ko'rib turibsiz do'stlar ushbu video roligimiz orqali kimlarndir ranjitish yoki ustidan kulish maqsadimiz emas biz shunchaki odamlar e'tiboriga tushgan bir nechta xatoliklarni sizlarga ko'rsatib o'tdik xolos o'ylaymizki buni to'g'ri qabul qilasiz agarda to'g'ri qabul qilgan bo'lsangiz o'z fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang hozircha esa hammangizga xayr deb qolamiz azizlar xayr sog' salomat bo'ling ha aytgancha hayrat uz kanalimizdan ham uzoqlashmang va kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini ham yoqib qo'yishni unutmang xayr kelgusi videolarda ko'rishguncha